Savol: Mana necha yillarki bizda roza bir kun farq bilan tutiladi. Vaholanki oy barcha yerda bir xilda chiqadi. Arabiston bilan bir kunda tutishning iloji yo'qmi? Shu gapga men qo'shila olmayman. Bultir ham ana birga tutdik biz. To'g'rimi? Bultir ana bilan birga tutildi. Bu yil nima bo'ldi? Bu yil men o'zim shaxsan buzatdim. Arabistonni jazira boshqa nimalarida e'lon qilindi. Shanba kuni tutganlar Saudiya Arabistoni, Kuveyt, Arab amirliklari, Qatar, Falastin, Yaman, Liviya. 52 ta islom davlati bor, 7 tasi bir kun oldin tutdi. 45 tasi yakshanba kuni O'zbekiston tutgan kuni tutdi. Boring yana 10 tasini bu yoqqa qo'shaylik. 20 tasini qo'shaylik, baribir. Bu tabiiy narsa. Tabiiy narsa. Chunki ana shu oy ko'rish marosimi bor. Ramazon oyidan oldingi oyni Sha'bon oyi deyiladi. Sha'bon oyi 29 kunlik bo'lganda quyosh botayotgan paytda o'sha quyosh botayotgan joyga qarab turilsa, havo ochiq bo'lsa, oy ko'riladi, yangi oy. Shunda oy ko'rildi deydida, ertaga Ramazon deb e'lon qilinadi. Ko'rinmasa oy yangi bo'lmadi, indinga tutamiz deyiladi. Shunda farq bo'ladi. Hamma kitoblarimizda musulmon olamini bir burchagida birov oy ko'rsa, boshqalariga ham roza tutish vojib bo'ladimi, yo'qmi degan savol bor. Bu savolning javobiga ulamolarimiz ba'zilari bo'ladi degan, ba'zilari bo'lmaydi degan. Ko'pchilik shu bo'lmaydini olib, har kim o'zini hisobini qiladi. Mana shu ma'no. Shu ma'no. Shuning uchun bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning vaqtlarida ham bo'lgan. Islom olami kengayganda sahobalarning vaqtlarida ham bo'lgan. Kitoblarda bor, nimada ham keldi shekilli hadis va hayotni, shu roza nimasida Ibn Abbosni oldiga Shomdan kelishganda sizlar nima qildinglar desa, biz falon kuni tutdik. Yo, biz falon kuni tutdik deb ikki xil. O'kigan narsa bular.